3 yıldan beri mana devam etyapti faxrli inson loyihasi. Men nazarimda respublikamizni hamma chekkasida bu loyihani bilishadi. Mana internetdan o'qiyman, turli chekkalardan biz kelyapmiz, qanday borsak bo'ladi, qanday xayriya qilsak bo'lar degan fikrlarni bildirsa, bu albatta mana shu loyihani haqiqatan ham xalqimiz yuragiga singib borgandan darak. Bunaqa loyihalar ko'p bo'lishi kerak. Chunki bizni birlashtiradigan mana shu mehr muhabbat, oramizdagi bir-birimizni dardimizga, baxtimizga befarq bo'lmaganimiz. Mana shu his-tuyg'ular bizni birlashtiradi va bizni haqiqiy baxtli qiladigan narsalar mana shu. Ya'niki bir-birimizni baxtimizga, dardimizga sherik bo'lib, yonma-yon darddosh bo'lib turishimiz, yordam berishimiz, yordam qo'lini cho'zishimiz, hech bo'lmasa shirin so'z bilan mana shunaqa kelib kayfiyatlarini ko'tarib, bu bizni birlashtiradigan o'sha insoniylik his-tuyg'ular. Bu eng kerakli loyihalardan biri deb o'ylayman. Shuning uchun fikrlar faqatgina yaxshi va bu loyiha butun respublika miqyosida kengayishini juda ham tarafdor bo'lgan bo'lardim va imkon qadar homiylarimiz agar bizni ko'rayotgan bo'lsalar, mana shu loyihaga astoydil homiylik qilib qo'llab-quvvatlashlarini iltimos qilgan bo'lardi. Chunki mana shu loyihani orqasida juda ko'plab yosh bolajonlarning umrlari, hayotlari turibdi. Qaysidir ma'noda arzimagan bir qism pul bilan butun boshli inson hayoti hal bo'lishi mumkin. Shuning uchun men hammalarni mana shu loyihaga befarq bo'lmaslikka chaqirgan bo'lardim. Avvalambor shunaqangi bir yaxshi loyihada ishtirok etish nasib qilgandan juda ham xursandligimizni aytib o'tmoqchiman. Qolaversa, o'zi umumiy qaraganda har birta qilinayotgan ishda har bir inson xoh ochiq yoki yo bilib yo bilmasdan o'zini manfaati bo'ladi. Men bir narsa aytmoqchimanki, aynan shunaqangi loyihalardagi men sezgan manfaat shu bo'ldiki, jismoniy moddiy emas, balkim mana shunaqa loyihalarda qatnashgan odam o'ziga bir ajoyib ruhiy manfaat, ya'ni hayotda kimgadir yaxshilik qo'lini cho'za olishi, u qaysidir miqdorda emas. Nima deydi, yaxshilik katta kichik bo'lmaydi deydi. Kimgadir yaxshilik qo'lini cho'za olishi ham albatta u hozirgacha bejizga yashamaganini o'zi uchun his qiladi har bir odam deb o'ylayman. Shuning uchun nima deydi? Xursandsiz. Siz ham ko'pam kuymaydi. Xursandmiz, xursandmiz. Chunki nafaqat qo'shiq, balki shuni kelib oddiy suratlarga tushib biz uchun oddiy hol bo'lib qolgan bo'lsa ham, lekin shu ko'zlarida shunaqa bir ishonch, ertangi kunga o'zi umuman bunga qaratilayotgan juda ham katta e'tibor orqasidagi shu ishonch yonib turganini yanada yaqindan ko'rib his qilish ham bu yana ham ruhiy bir ozuqa beradi odamga. Shuning uchun barchani taklif qilamiz. Shunchalik qilinayotgan katta-katta ishlarga biz ozginagina qaysi soha vakili bo'lishimiz haqida nazar hissamizni qo'shsak, bu albatta kelajakda ajab emas. Shu bolajonlar ham shifo topib, yaxshi bo'lib yurtimizni koriga yaraydigan yaxshi inson bo'lib yetishsin.